Bu juda ajoyib ko'rinyapti. Bu mengami? Nima? Oy, yo'q, birodar, sen nima, shishalardan uy qildingmi? Yo'q, ishonmayman. Menimcha shishalar faqat tashqarida. Yo'q, kreativlikka gap yo'q. Barakalla. Mayli, yigitlar, bu safar siz yutdingiz. Uchinchi topshiriq va endi qiyinroq narsaga o'tamiz. Menga sehr ko'rsatishingiz kerak. Yo, olovchi, yomon emas, barakalla. Yo, telekinezmi? Bu menga eng yoqadigan joyi. Hey, yo, birodar, bu shamol sehri-ku, bu juda ham ajoyib, ular ucha olishyapti. Hey, yo, ana uni o'ldirsang senga soqqa beraman. Xo'sh, bizda keyingi sehr, bu nima, qandaydir paydo qilish sehrimi? What the fuck? Ha, bu nima, almashtirish sehrimi? Birodar, bu juda ham ajoyib. Ha, yaxshimisan, birodar, sen shunday ko'rinyapsanki. Birodar, rostdanmi? U hammani yo'q qilyapti. Birodar, koshki kimdir tirik qolsa edi. Hey, yigitlar, menda bir taklif bor. Agar o'sha maxluqni yengsangiz, pullarni sizga beraman. Kelishdikmi? Buni qoling, yigitlar, siz buni uddalaysiz. Uni yo'q qiling. Birodar, nahotki bu yigitni hech kim yenga olmasa? Hey, yo'q, shoshma, qani ketdik. Bizda g'olib bor. Tabriklayman, juda zo'r ko'rinyapsan. Hoy, akacha, menimcha sen soliq to'lamaganding, to'g'rimi? Qo'y, nima?